Ye maladis. Mana svet o'chganiga ham yarim soat bo'ldi. Ye bir kunda bor-ku. Shu eslaringa tushib qolsa o'chiradigan bo'llaring-ku. Ermakka o'chiradigan bo'lib qollaring-ku. Gap yo'q, ye maladis sizlarga. 5 baho. Shoh chiqyaptimi? Qarachi. Har bir o'chirganda yaxshigina tilaklar bildirilyapti sizlarga. Shu o'chirganda buyruq berganga ham. Shu kim bergan? Shu katta yuqoridan berganmi? Ya mana yerdan berganmi? Shu tumandan berganmi? Xullas butun Gagarinda o'chgan mana svet. Butun Gagarin. Demak, viloyatdan o'chirishgan. Ey maladesi sizlarga, gap yo'q. Hamda sovuq minus 30-40 grad sovuq bo'lsa ham o'chirib qo'yinglar. Obshi kerak emas. Obshi svet, gaz O'zbekistonga kerak emas. Svetsiz gaz ham yashaganmiz vaqtida. Gap yo'q sizlarga. Mana. Qap qorong'i zimiston. Maladesi. Respekt. Basinglar gazını. Fakat gaz. Gazam kerak emas. Tokam kerak emas. Ana sizlarga. O'chirib qo'yinglar. Butun kunduzni nima yoqyapsizlar o'zi? Polni o'chirib qo'yinglar, kerak emas. Boyib qolasizlar. O'chirganda nima foyda topasizlar, hayronman. Ashe. Ko'z bo'yamachilik, lahatron, mashenik, hamma narsa shunday bo'lib ketdi, короче. Gel bak basınlar.